Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xabaringiz bor, bugungi kunda joylarda yoshlar bilan birgalikda muloqot qilib, ularning muammolarini tinglash, tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash maqsadida ochiq muloqotlar, davra suhbatlari tashkil etilmoqda, jumladan Sirdaryo viloyatida ham. Aslida yoshlarga u qadar ko'p narsa kerak emas. Shunchaki iqtidori va imkoniyatlarini to'la ro'yobga chiqarish maqsadida ularga amaliy yordam berilsa bo'lgani. Qolganini tashabbuskor yoshlarning o'zlari bemalol uddalashadi. Viloyatda uy-muy o'rganishlar natijasida 30672 nafar 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar temir daftarga kiritilgan. Ular bilan suhbatlar o'tkazilganda 7000 nafardan ortiqrog'i kasb-hunar o'rganish, 17434 nafari tadbirkorlikni boshlash uchun imtiyozli kredit olish, 5000 nafardan ortiqrog'i yer olib ekin ekish istagini bildirgan. Yigit-qizlarning bandligini ta'minlash maqsadida hududlar ehtiyojidan kelib chiqib, har bir tumanda kasbga o'rgatish bo'yicha qisqa muddatli o'quv kurslari shakllantirildi. Ularda bugungi kun talablariga javob beradigan 35 ta yangi yo'nalishlar tashkil qilindi. Sirdaryolik yoshlarni ish bilan ta'minlash orqali ularning daromadini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat yuritishni maqsad qilgan yigit-qizlarga imkoniyatlar taqdim etilmoqda. Boyovut tumani viloyatda maydoni jihatidan eng katta hudud hisoblanadi. Yerlari unumdor, aholisi mehnatkash. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi doirasida Boyovut bir suv iste'molchilar uyushmasiga qarashli unumdor va suvli yerlardan 120 nafar yigit-qizlarga 50 sotixdan yer maydonlari ajratib berildi. Yoshlar oyoqqa turib olgunlarga qadar har bir fermer 4 nafar yigit-qizga ustozlik qiladi. Dehqonchilik sirlarini o'rgatadi, zarur bo'lganda suv va mineral o'g'it, texnika bilan ta'minlanishga yordamlashadi. Shu bilan birga yerlarni haydab, ekin ekishga tayyorlab berish, sifatli urug'lik, daraxt ko'chatlari bilan ta'minlash masalalarida ham ko'maklashadi. Ko'chat ekinlarimiz bor, hovuz ekinlarimiz bor, mahalla raislarimiz, sektor rahbarlarimiz bilan daromad olish uchun ana shu mehnatga layoqatli yoshlarimizdan, yigit qizlarimizdan tanlab olingan holda biz shularni tashabbus bilan tarqatyapmiz. Xovos tumanida har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Tumanda 400 nafar yoshga 50 sotixdan jami 200 gektar yer maydoni ajratib berildi. Mazkur maydonga tutash bo'lgan hududda yoshlar va nuroniylarning taklif istagi bilan yoshlar bog'i ham tashkil etildi. Bo'ston mahallasidagi 128 nafar yoshlarga eng unumdor, yaxshi joylardan ajratib berildi. Ekishgacha bo'lgan jarayonni to'liq amalga oshirgan holda yoshlarga topshiramiz. Bugungi kunda 458 nafardan ortiq fermer xo'jaligi mavjud bo'lgan Xovos tumanida 839 nafarga yaqin yoshga yer ajratish ko'zda tutilgan. O'tgan yili maktabni bitirdim, ishsiz edim. Bizga 50 sotixdan yer berildi. Yerga qanday ishlov berishni o'rgatdi, qanday daromad topishni o'rgatdi. Yerli ishli bo'lganimdan xursandman. Viloyatning Mirzaobod tumanida ham ishsiz yoshlar va xotin-qizlar bandligini ta'minlash maqsadida yoshlar hamda ayollar daftari shakllantirildi. O'tkazilgan xatlov natijasida yoshlarning ko'plab muammolariga amaliy yechim topilmoqda. Bandlik masalalari hal etilib, tadbirkorlik faoliyatini boshlashlari uchun imtiyozli kreditlar ajratilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2020 yilda Mirzaobod tumani xalq qabulxonasi va sektorlar hamkorligida 1880 nafar yigit-qizlarning bandligi ta'minlangan. Ish bilan ta'minlangan yoshlarning 795 nafari qishloq xo'jaligi, 214 nafari jamoat ishlariga, 198 nafari qurilish sohasiga, 154 nafari hunarmandchilik bo'yicha, 128 nafari yengil sanoat sohasiga, 120 nafari xizmat ko'rsatish va servis yo'nalishida, 84 nafari nooziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish sohasida, 48 nafari sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish yo'nalishida, 139 nafar yoshlar esa boshqa soha tashkilot va idoralar rahbarlari tomonidan bo'sh ish o'rinlariga joylashtirilgan.
Xalq qabulxonasi va sektorlar rahbarlari tomonidan yoshlar muammolarini o'rganishda rasmiyatchilikdan xoli, ochiq va samimiy ruhda o'tkazilayotgan uchrashuvlar amaliy natijalarga boy bo'lmoqda. Birgina o'tgan 2020 yil davomida Mirzaobodlik yoshlar bilan 110 dan ziyod sayyor qabul va uchrashuvlar o'tkazilgan. Qabullarda jami 2956 nafar yoshlar ishtirok etib, ular tomonidan 167 ta murojaat hamda 90 ta turli mazmundagi takliflar bildirilgan. Ularning 56 tasi sektor rahbarlari tomonidan joyida hal etilgan. Shu yilning 2 oyi davomida esa xalq qabulxonasi va sektorlar rahbarlari tuman yoshlari bilan 30 marotaba uchrashib, ularning muammolariga quloq tutdi. Muloqotlarda yigit-qizlar tomonidan 47 ta murojaat hamda 10 ta turli mazmundagi takliflar bildirildi. Ushbu murojaat va takliflarning 47 tasi joyida hal etildi. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalarda Mirzaobod tumani yoshlari uchun tuman xalq qabulxonasi hamda sektor rahbarlari ishtirokida navbatdagi ochiq muloqot tashkil etilmoqda. Bizda ushbu jarayonni yaqindan kuzatish hamda yoshlar murojaatlariga quloq tutish imkoniyati mavjud. Demak, birgalikda ushbu imkoniyatdan samarali foydalanamiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Hurmatli jamoa, men prezidentimizning tumandagi xalq qabulxonasi mudiri Sagatov Turg'unman. Bugun biz tumanimiz sektor rahbarlari va yoshlar bilan navbatdagi sayyor qabulni o'tkazyapmiz. Shu yil o'tgan davr mobaynida ham yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarimizdan 2087 tasi ish bilan ta'minlanishi belgilangan bo'lsa, amaldan hozirgi kunda mana 630 kishiga yetdi. Bundan bir qismi yer maydoni ajratish yo'li bilan, bir qismi subsidiya ajratish orqali issiqxonalar qurilish va boshqa masalalar bo'yicha hammasining bandiga ta'minlanib boryapti. Bu nimani anglatadi? Bu demak, prezidentimizning yoshlar masalalari bilan shug'ullanish, ularni bandligini ta'minlash bo'yicha berayotgan ko'rsatmalari sektor rahbarlari tomonidan o'z vaqtida va mas'uliyat bilan bajarilganligini anglatadi. Ko'ryapsizlarki, oxirgi yillarda yoshlar bilan ishlashni bizga yangicha tizim orqali yo'lga qo'yib berildi. Ya'ni yoshlar daftarini shakllantirish bo'yicha mavjud 11104 ta xonadonda xatlov ishlari olib bordik. Xatlov natijasida 75082 nafar aholi sonimiz, ulardan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz, ya'ni 13992 nafarni tashkil etdi. Bugungi kunda ushbu 13992 nafar yoshlarimizni bandligini ta'minlash, ularni ishlash ishtiyoqida bo'lgan hamda uyushmagan yoshlar sonini aniqlash maqsadida o'tkazilgan anketa so'rovlari shuni ko'rsatdiki, 2089 nafar yosh o'g'il-qizlarimiz tom orqadan daromad olish yoki tijorat banklarining kreditiga ehtiyoji borligi yoki kasbga yo'naltirish shu kabi muammolari borligi aniqlandi. Sektor rahbarlari bilan xalq qabulxonamiz mudiri bilan kelishib, mahallalar kesimida sayyor qabullar o'tkazyapmiz. Bu sayyor qabul erkin. Bugungi kunda sizlarni qaysidir ma'noda qiynayotgan savollaringiz yoki yechilmayotgan bir masalalaringiz bo'lsa, biz sektor rahbarlari, mana bundan tashqari tumanimizning korxona tashkilot rahbarlari ham to'g'ridan-to'g'ri qatnashyapti. Sizlarni qiziqtirgan savollarga to'la-to'kis javob berishga tayyormiz. Ochiq muloqot davomida ko'plab yigit-qizlar tadbirkorlik faoliyatini boshlash niyatini bildirdi. Aksariyat yoshlar esa kasb-hunar egallashga ehtiyoji borligini ma'lum qildi. Ularning istak va takliflarini inobatga olgan holda tadbirkorlik boshlashi, kredit olishiga ko'maklashish yuzasidan mas'ullarga topshiriq berildi. Tadbirkorlik qilish ota-onaga, o'zingizga, kelajakka bir zamin deganda, sizlar uchun, yoshlarimiz uchun bitta yangilik aytaman. Viloyatimizda yoshlar kichik sanoat zonasi, demak bizning Mirzaobod tumanimizda sobiq 22-chi maktab binosi bo'ladi, bilasizlar, gazlashgan, elektrlashgan, ichki yo'llari bor, suv. Hozirgi kunda o'shani rejasini qilib biz taklif bilan chiqqanmiz. Uni ta'miri bilan bog'liq masalalar hozir imkoniyatlarini qidiryapmiz. Yoshlar kichik sanoat zonasi bo'ladi, har xil imtiyozlar beriladi sizlarga. Ish joyi tashkil qilib, do'stlarimni ishga olaman desalaring, men bajonidil sizlarga shu yerdan joy ajratishda o'zim sizlarga bosh qosh bo'laman. Uy-joy bo'yicha murojaat qilayotgandim, kvartirada turamiz. Joylarda davlat dasturiga asosan xabaringiz bor, uy-joylar qurilyapti. 2021 yil xuddi shunday Mirzaobod tumanida ham 4 ta 5 qavatli uy-joylar qurilishi rejaga kiritilgan. Bugungi kunda hozir barcha birlamchi hujjatlar viloyat hokimligi hamda qurilish vazirligiga taqdim etilgan. Uy-joyga ehtiyoji bor aholimizni ro'yxatga olish
kitobimiz bor. Bugungi o'zida ro'yxatga olish kitobiga sizni navbatga qo'yamiz. Demak, barcha talab etiladigan hujjatlarni yig'ib, bizni ishchi komissiyaga topshirib ketasiz. Men bolalarimni o'rniga keldim. Ikkita farzandim. Ya'ni bayisimda, ya'ni bayisimda. Yerimiz bor. Issiqxonaga dokumentlar hammasini tayyorlab qo'ydik. Sertifikatlar bugun tayyor bo'ladi degandi. Ular yordam qilamiz dedi. Men ertaroq kirimni chiqaringlar, o'sha ish bilan ta'minlasangiz bekor yuribdi dedim. Yoshlar ishlari agentligi yoshlar bo'yicha o'rinbosarim men boshchiligimda banklar bilan o'zimiz boramiz. Sizlar faqat qaysi tadbirkorlikni, qaysi bir yo'nalishini bizga aniq ko'rsatib bersalaringiz, bugungi kunda hamma sharoit bor. Kredit berish, yer ajratish yoki issiqxona qurish yoki agar kasbi bo'lmasa kasbga o'qitish, yo'naltirish hamma imkoniyat bor. Bundan faqat siz ota-onalar, yoshlar to'liq foydalanishimiz kerak. Yangi borib yo'llar hozir kunda 48 soatlik, 6 kunlik o'quv yozilgan. Ya'ni hamma narsasi hisobdan olganmiz. O'qiydi, keyin shu bo'yicha kreditga Mikrokredit bankiga yo'naltiradi. Ularda muammo yo'q. O'g'limni masalasida ham boyagi harbiyni maktabda bitirgan, ishga joylashtirish bo'yicha boyagi o'z tayyorgarligini ko'ryapti o'qishga. Har qanday uchrashuv ikki tomonlama muloqotda tortinmang. Bu yerda ko'plab yoshlarimizning yetakchilari o'tiribdi. Shunaqa paytlarda o'zingizning so'zingiz bilan yoki harakatingiz bilan ham ajralasiz, ham nazarga tushasiz. Tortinmang. Qanday masalada taklifingiz bo'lsa, marhamat. Eshik va oynalarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanaman. Ya'ni dadam bilan birgalikda shug'ullanamiz-da. Hozirgi kunda juda katta foyda keladi. Bir oyda 150 ta oyna ishlab chiqarilgan taqdirda, bir oylik tushum 125 milliondan oshib qoladi. Ishimizni kengaytirish maqsadida, ishlab chiqarish hajmini va ishchilarni ko'paytirish maqsadida kredit olish masalasi sizlarga yordam so'rab keldi. Tijorat singlimizning savollari bo'yicha aytmoqchiman, haqiqatdan tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish, qo'shimcha ish o'rinlarini ochish yaxshi fikr. Buning uchun demak, Mirzaobod kasbiy texnikum boshida sog'lom qadrlash tomonidan o'qitilyapti. 48 soatlik o'quv kursini tugatib, sertifikat olgandan keyin bankka yo'llanma beriladi va o'sha bankdan kredit olish ko'maklashadi. Diyora, siz yosh bo'lishingizga qaramay, dadangiz bilan mashina ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib, yana qo'shimcha ish o'rinlari tashkil etaman, ishlab chiqarishimni kengaytirmoqchiman, ya'ni hajmni ham oshirmoqchiman deyapsiz. Avvalambor sizga rahmat. Yoshlarimiz ichida sizga o'xshagan yoshlarimiz bundan ham ko'paysin. Mana dadangiz boshchiligida yaxshi ish yo'lga qo'yibsizlar. Demak, biz birinchi sizni o'qitamiz, kredit ajratilishiga kafolat beramiz. Faqat sizdan bitta iltimos bo'ladi. O'sha ishlab chiqarishingizni bir mana shu o'tirgan yoshlarga borib amaliy bir dars sifatida ko'rsatsak bo'ladimi? Rahmat. Hozirgi kunda Nuriston Davlat universitetining bo'lim 3-chi kurs talabasiman. Men shu ish masalasida bir nechta maktablarga murojaat qilganimda ular menga aytishdiki, 4-chi kurs bo'lmaguningcha seni maktabga ishga ololmaymiz, dars bera olmaysan deyishdi. Boshqa tashkilotlardan ishga kirishga amaliy yordam berishni so'raydi. Boshqa tashkilotda ham sizni hozir sohangizga yaqinroq ish bo'lsa, biz shu orqali yechimini topib berib tursak-da, keyin mutaxassisligingizni to'liq tugatib, diplomingizni olsangiz, xudo xolasa ishingizni hal qilib beramiz. Sayyor qabul davomida aksariyat Mirzaobodlik yoshlar o'zlari istiqomat qilayotgan hududlari bilan bog'liq aniq masalalarni o'rtaga tashlab, mas'ullarni mavjud muammolarga yechim topishga undadilar. Bizda yangi uchastkalarimizga yo'l oxirigacha yetib borilmaganda o'tgan maktabga o'quvchilar qatnaydi. Hozir ichimlik suvi hammasini olib borib, istaklarni o'rnatganmiz. Ichki yo'llaringizni toshgacha bo'lgan qismini tayyorlash ishlarini olib borganmiz. Biz bu yil to'liq o'sha uchastkalari ichki yo'llarini tuproqdan toshga o'tkazib beramiz. Men ham qurish olarak, men Yangiobodda texnikumda o'qiyman. Menga imtiyozli kredit kerak. 14% o'zimga berilmaydi deyaptilar, o'quvchi bo'lganim uchun. 3 yil bo'lishini ishlarni ta'minlayman, ishlab chiqarish qilaman. Bizlar qaror qabul qildik. Endi o'zlab tumanimizga 3 demak, Xalq bank, Agrobank, Mikrokredit, Turon bank biriktirilgan. Har birini vakilini olib o'zim borib, sizni masalangiz yechimi bilan ishlab, sizga kredit olishni yo'lga qo'yib beramiz, maylimi? O'sha qonun doirasida belgilangan tartibda agar sizga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, balkim akalaringiz orqali sizga kredit olib berish yo'lini qilamiz. Andijon ko'cha va Shahri Sabz ko'chadan bu sentralni tomonga o'tishga ko'cha yo'q-da bizda. Kichik bir yo'lak qilingan, bitta mashina sirib yo'qilib, u qilinmadi, qolib ketdi o'sha ko'cha.
bola yürüp maktabga o'ta olmaydi, voy bo'lib ketadi, qiynaladi. Shuning iloji bormi? Obod qishloq davlat dasturi asosida yo'lda shubat mahalla fuqarolar yig'ini 2018-yilda amalga oshirilgan. Demak, ko'p qavatli uylarning atrofidagi o'zboshimcha qurilishlar hammasi buzib, xonadonlar atroflari to'liq ta'mirlanib, podyezga kirish yo'lakchalari, trotuarlar. Hozir mana men borib ko'p aylanaman, bilaman, ko'raman. Siz aytgan joyga ham boramiz. Siz yashayotgan mahallaning asosiy qismi hammasi ko'p qavatli uylarning atrofi beton yo'lakchalar bilan qilingan, to'g'rimi? Murojaatni joylab ko'ramiz. Albatta bu aytgan ko'cha loyihaga kiritilmagan. Telefon kod qoldirganmiz, toshni to'sib berganmiz. Ya'ni borib ko'ramiz. Jaloldim, u maktabda atrofi bo'lgandan keyin 100% bo'ladi. Biz mana rejada ko'zda tutilmagan joylarga ham ishga imkoniyatdan kelib chiqib, 15 tadan oshiq ko'chaga buyildi o'zida hozir qum shag'al aralashmasi bilan tuproqdan tosh yo'lga o'tkazib berdi. Buni ham imkoni bor demoqchiman. Tuman hokimligi qurilish bo'lim boshlig'i batafsil gaplashib olib, muddat aytadi sizga, o'sha muddatda bajarib beramiz. Navro'z shaharchasi 8-chi mart qishlog'ida turaman. Bizga hozir yo'l yo'q bo'lish kerak, tosh, shag'al. Bizga tukam kerak, stavalarimiz yo'q. Qonimizni asosan joyda ko'ramiz. Kelgusi suyuqda nasib qilishlarga ko'ramiz. Mashhur chorakning o'zida demontaj bo'lgan materiallarda sog'dim bo'lsa, shu murojaat talabini qondiramiz. Dasturgacha ham bo'lgan jarayondagi qachonga qaysi birini qilish to'g'risida sizga qo'lingizga javob xatini yozma ravishda beraman. Salomat bo'ling. Biz Tinchlik mahallasidanmiz. Yo'l va ichimlik suvi muammosi bo'lyapti. Unda bizga qilib berilgan ekan, 5-6 uylargacha oxirigacha bormagan. Yo'limiz tuproq, qishda juda qiynalamiz. Keyin mashinangiz bo'lmaydi. Ko'changiz debi tuproq, ha? Tuproq. Bir marta tosh topilgan, keyin oldimizda izlar bor, u keyin qazilgan, ustiga toshga tuproq tushib ketgan. Keyin umuman bu bo'lmaydi. Sal yopib yoqsa, keyin o'sha toshlar o'sha uyda oxirigacha bormagan, yarim yilgacha bor. Birinchi toshga o'tkazib beramiz, mayli. Uzoq 2 kunda boramiz. Chunki reja qilib kelyapmiz-da, bugunga hozir ishimiz bor, bundan keyin yana bundan tashqari ertaga ham sayyor qabulimiz bor. Mana shuni inobatga olib, sizlardan 2 kun vaqt so'rasam bo'ladimi? Ruxsatmi? Rahmat. Turg'un aka, mana biroz avval tuman yoshlarining navbatdagi ochiq muloqoti, sayyor uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Bunday muloqotlarni ko'p kuzatganman. Mana shunday uchrashuvlarda muammo aniqlandi, ijrosi nazoratga olindi yoki yo'l xaritasiga kiritildi degan jumlalar ko'p bor tilga olinadi. Aslida yoshlar ushbu muammolarning amaliyotda qisqa fursatlarda tezroq ijobiy yechim topishini o'z ko'zlari bilan ko'rsa va tashabbuslari haqiqatan ham real hayotda qo'llab-quvvatlansa, bugungi kunda qabul qilinayotgan dastur va qarorlarning hayotbaxsh va naqadar xalqchil ekaniga ularda ishonch yanada mustahkamlanadi. Bugungi kunda sektor rahbarlari yoshlar muammolari, ularning murojaatlariga qay darajada e'tibor qaratishmoqda. Mana hozir hammamiz guvohi bo'ldik. Tumanimiz yoshlari bilan sektor rahbarlarining navbatdagi 26-chi sayyor qabul o'tkazildi. Bugungi sayyor qabul ham avvalgilarga o'xshab ochiq, samimiy ishchanlik ruhida o'tdi. Har bitta yoshimiz o'zining muammosini, ko'tarib chiqqan muammosini mana eshitib, tegishli tashkilot rahbarlari, shuningdek sektor rahbarlari javobini berishdi. Tushgan 15 ta murojaatdan 9 tasi joyida ijobiy hal etildi. 4 tasi nazoratga olindi, chunki ular ma'lum bir vaqt talab qiladi hamda mablag' talab qiladi. Ikkitasi bo'yicha tushuntirish berildi. Ko'tarilgan masalalarda hammasi xalq qabulxonasi tomonidan monitoring qilib boriladi. Mana hozir qaysi agar ish bilan ta'minlandi deyilgan bo'lsa, biz bevosita o'sha murojaatchi bilan yana uchrashamiz. Qayerga ishga joylashdi? Mehnat shartnomasi tuzildimi? Buyruq chiqarildimi? Uning maoshi qancha bo'ldi? Buni hammasi o'rganib boriladi. 3-4 yil oldingi vaqt bilan hozirgini taqqoslaydigan bo'lsak, qishlog'imizning markaziy ko'chasida 5-10 ta bolalar to'planib turganini guvohi bo'lardik. Bu nimadan edi? Bu ularning bekorchiligidan edi. Hozirgi kunda unaqa holatlar juda ham kam. Chunki yer deganiga yer ajratilyapti, tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik faoliyati bo'yicha yo'nalishi bo'yicha yer uchastkasi ajratilmoqda hamda o'sha yerda faoliyatini yurgizish uchun tegishli imtiyozli kreditlar ajratilmoqda. Turg'un aka, endi keling, so'z isboti bilan go'zal deyishadi. Teletomoshabinlarimizga tuman yoshlarining tashabbuslari qay darajada hayotimizda qo'llab-quvvatlanayotganini o'z ko'zimiz bilan ko'rsak, ularni ham bunga guvoh qilsak va bevosita tashabbus
tashabbuskor yoshlarimiz bilan suhbatlashsak, joylarga chiqqan holda nima deysiz? Ma'qul. Marhamat. 2021-yilning 2 oyi davomida yoshlar daftariga kiritilgan 630 nafar yigit-qizlarning bandligini ta'minlashga erishilgan. Jumladan 416 nafar yoshlarga yer maydoni ajratildi. 26 nafar yoshlarga subsidiya asosida issiqxona qurib berildi. 25 nafarga ishsizlik nafaqasi tayinlandi. 33 nafar yigit-qizlar mutaxassisliklari bo'yicha korxona va tashkilotlarga ishga joylashtirildi. 2 nafar yosh tadbirkorga 50.5 million so'm miqdorida imtiyozli kredit ajratildi. Ayni vaqtda 124 nafar yoshlar qisqa muddatli kasblarga o'qitilmoqda. Bundan tashqari 1+1 loyihasi doirasida yana 300 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash ko'zda tutilgan. Mana Mirzobod tuman, Avruz shaharchasida joylashgan ximiya texnologiya texnikumida hozir ish faoliyat boshladik. Grant loyihamda ishsiz ayollar ish bilan ta'minlash loyiha qilganman 75 ish o'rin. Lekin men 75 ish o'rin emas, hozir 92 ish o'rinli qilib ayollarni ish bilan ta'minlayapman. Xotin-qizlarimiz qanchalik ish bilan ta'minlansa, bu ularni ro'zg'origa, oilasiga ham daromad degani. Keling, bevosita hurmatli xotin-qizlarimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Men Jo'rayeva Nargizaman. Uyda o'tirgan edim. Hozir rahmat. Sertifikat berdi qo'limizga 2 oy mobaynida o'qitib, stipendiya to'ladi 2 oy. Tekin shunday o'rgatdi. Hozir endi mana ish bilan ta'minladi. Oyligimiz 1 milliondan boshlab berilyapti hozircha. Yana oshiramiz dedi. Kofta yubkalar, formalar, maxsus kiyimlar tikilyapti. Oiladagilar ham xursand. Bundan rahmat aytishyapti hammasi. Mirzobod tumani markazi Navroz mahallasida tashkil etilgan ushbu tikuv sexi ham hudud ayollarining ro'zg'origa qo'shimcha daromad olib kirmoqda. E'tiborlisi, bu yerda ishlab chiqarilayotgan ayollar hamda bolalar kiyim-kechaklari qisqa muddat ichida o'z xaridorlari larni topib ulgurdi. Korxona rahbari Nasiba opaning aytishicha, kelgusida u xalq qabulxonasi va sektor rahbarlarining ko'magida faoliyatini kengaytirib, yana 200 dan ortiq ishsiz ayollar va yoshlar bandligini ta'minlashni rejalashtirgan. Yusuf aka, mana birgalikda guvohi bo'layapmizki, Mirzobod tumanida joylashgan o'quv binolaridan birida mo'jazgina kichik bo'lsa-da tikuvchilik sexi tashkil etilgan. Shu o'rinda menda bir savol tug'ildi. Bu jarayon o'quvchilar, talaba yoshlarning ta'lim jarayonlariga salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi? Shu savolga javob berib bo'lsangiz. Avvalambor bu ta'lim muassasasi Mirzobod texnologiya texnikumi Toshkent kimyo texnologiya instituti huzurida tashkil topgan va bu bizning o'sha ta'lim muassasamizda sektor rahbarlari bandlik markazi bilan birgalikda tashkil etilgan xotin-qizlarimizni band bo'lmagan qatlamini ish bilan ta'minlash masalasida ham yaxshi jarayonlar amalga oshirilyapti. Xususan ta'lim muassasamizda dual ta'lim tizimi joriy qilingan. Bu dual ta'limda 30% o'sha ta'lim muassasasida olgan nazariy bilimlari bo'ladigan bo'lsa, masalan, yengil sanoat yo'nalishida mana shu ishlab chiqarishda qolgan 70% mana shu ishlab chiqarish korxonasida malakasini yanada mustahkamlaydi. Hamda shunday jarayonni biz ertaga ishlab chiqarish amaliyotlarida tashkil qilmoqchimizki, o'zi mana shu yerda ham ishlab, ham o'qib jarayonda bu amaliyot o'taydi hamda plastik kartasini shakllantiramiz va ularga pul tushumini ham shakllantirishni reja qilyapmiz. Bu ta'lim jarayoniga mustahkamlaydi. Malakali kadrlar yetishib, mana shu ishlab chiqarish bilan hamkorlik juda qo'l keladi hamda foydali tarafi juda yuqori bundan. Inson qachonki doimiy ish va daromad manbai bilan ta'minlansa, hayotda o'z oldiga yanada yuksak marralarni, maqsadlarni qo'yadi. E'tiborli jihati, ushbu tikuvchilik sexida ayollar daftari, yoshlar daftari hamda temir daftarga kiritilgan oila vakillari ishli bo'lishmoqda. Ulardan biri Maftuna Eshonxonova bo'ladilar. Kollejni tamomlagandan so'ng ma'lum muddat ishsiz qoladilar. Maftunaxon, bugungi kunda tikuvchilik sexida olib borayotgan faoliyatingizdan mamnunmisiz? Qanday sharoitlar yaratilgan sizga? Men Sirdaryo viloyati Mirzobod tumani Beruniy mahallasida istiqomat qilaman. Mahallamizga mas'ullar kelib, oilaviy sharoitimni inobatga olib, meni yoshlar daftariga kiritishdi. Ulardan bandligimni ta'minlash bo'yicha yordam so'radim. Ular meni ish bilan ta'minlashdi. 2 oy o'quv kursi bo'ldi. O'qishni bitirib, ish bilan ta'minlandim. Ishli bo'lganimdan ancha xursandman. Oylik maoshlari o'z vaqtida berilyapti. Halol mehnatim bilan oilamga maosh olib kelayotganimdan hozirda xursandman. Hozirgina sayyor qabulda sektor rahbarlari ishtirokida yoshlarimiz tomonidan bir qancha muammoli masalalar ko'tarib chiqildi. Shulardan bittasi 3-sektor hududidagi
Dehqonobod mahallasidagi yoshlardan edi. Mana Jamoliddin hozir shu yerda. Bu ham o'zi murojaati bor edi. Shunga asosan yoshlar daftariga kiritilib, bunga yer maydoni ajratildi. Issiqxona qurildi, kredit mablag'i bilan ta'minlandi. Mana hozir olib kelib o'zi ko'chatlarni joylashtiryapti. Mana mahalla raisi shu yerda turibdi. Nimaga masalasi bo'lsa, bevosita shu joyni o'zida aytadi. Shu joyning o'zida masalalari o'zining yechimini topadi. Biz Teplitsa masalasi bo'yicha hokimiyatga murojaat qilgandik va biz murojaatimiz yerda qoldirmay bizga mana shunday issiqxonalar qurib berishdi. Kredit asosida issiqxonamiz limonchilikka moslashtirilgan edi. Mayir navli limon ko'chatlarini olib keldik, mana ekib qo'yganmiz. Hozirgi kunda mana biz tomorqamizdan unumli foydalanish maqsadida karam ekdik. 70 kunda xudo xolasa buni bozor rastalariga chiqaramiz degan umiddamiz. Issiqxonani yana ham kengaytirib xudo xolasa o'zimizga 10dan oshiq yoshlarni ish bilan ta'minlash niyat qilganmiz. Hozir davramizda sektor ishchi guruhi vakili turibdilar. Bevosita sizga yuzlanmoqchiman. Yoshlarga quruq va'dalar kerak emas, ularga faqat amaliy yordam turtki kerak. Bugun bu borada sektorda yoshlar murojaatlari haqiqatan ham ijobiy hal etilyapti. Ularga qanday yordam ko'rsatilmoqda? Haqiqatan ham sektor hududida aholi turmush tarzini yaxshilash, yoshlarimizni bandligini ta'minlash borasida bir qator ishlar olib borilyapti. Misol uchun 3 sektor hududiga qarashli Dehqonobod mahallasida ham yoshlar daftari, ayollar daftari shakllantirilib, aholi to'liq taftishdan o'tkazildi. Hamda yoshlarni, ayollarni ro'yxati shakllantirilib, ularning ishsizlari alohida ajratib olindi-da, ularni har biri bo'yicha alohida mustaqil tarzda individual ishlar olib borilyapti. Ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash, ularni kasbga yo'naltirish maqsadida o'quv kurslari ham tashkil etildi. Hozir 70 nafar ishsiz yoshlarimiz u yerda o'qib, o'zlarini kasb mahoratlarini oshiryapti-da, hunar egallayapti. Bundan tashqari, sertifikat olgandan keyin imtiyozli kreditlar asosida o'zini o'zi band qilgan holda ish bilan ta'minlanadi. Xuddi shunday mana bu yoshlarimizga o'xshab, 40 nafar yoshlarga mana shunday hozir 2 sotikli imtiyozli kredit asosida issiqxona qurib berilib, mana shu birinchi ekinlargacha ekib berilib, tomchilab sug'ortirish tizimi yo'lga qo'yildi. Bular hozir nafaqat o'zlari, 2-3 nafar sheriklarini ham bu yerda ish bilan ta'minlab, mana hozir ko'rib turganingizdek, ushbu ishlar amalga oshirilmoqda. Biz hozir kelib turgan 3-chi sektor hududidagi Ahmedov mahallasida joylashgan mana shu non sexida yosh tadbirkorimiz Shodibek o'zining faoliyatini boshlagan. Bu noturar bino bo'lgan. Bunga olib kelib jihozlarni o'rnatib, non mahsuloti ishlab chiqarishni boshlagan bo'lib, talabdan kelib chiqqan holda u o'zining faoliyatini yanada kengaytirish maqsad qilgan. Chunki uning mahsulotining sifati yaxshi. Xaridorgir hamda shu joyning o'zida joylashgan. Talab bor. Shundan kelib chiqib, endi u faoliyatini kengaytirish maqsadida imtiyozli kredit ajratilishini so'radi. Juda ham yaxshi. Mana hozir o'zimiz ham ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. Bu yerdan taralayotgan nonning xushbo'y hidi albatta mahsulotning sifatidan darak bermoqda va o'zimiz ham mana teletomoshabinlarimiz ham guvohi bo'lib turishibdiki, tadbirkorimizga o'z faoliyatini kengaytirish uchun haqiqatda ko'mak, amaliy yordam zarur. Biz birozdan so'ng ushbu yosh tadbirkorimizning o'z faoliyatlari haqidagi so'zlarini va ularning murojaati yuzasidan mas'ulning aniq javobini birgalikda eshitamiz. Nima deysiz? Juda yaxshi bo'ladi. Men bu faoliyatimni o'tgan yil may oyida boshlaganman. Novochilikda oilaviy ishlaymiz. 4 kishi shu ish bilan ta'minlanamiz. Aholidan bu ishimizga yana taklif, talab bo'lgani uchun, nonimizning sifati yaxshi bo'lgani uchun yana xaridorlar kelyapti. Bugun murojaatimni yerda qoldirmasdan Navoiy xonamga kelganingizdan xursandman. Shu masala bo'yicha yordam bersangiz yaxshi bo'lardi. Mana hozirgi kunda ish faoliyatini o'rganib chiqdik. Bu Shodibekning ish faoliyati natijalari yaxshi. O'zidan tashqari 4 nafar ishchini ish bilan ta'minlagan. Sifatli non mahsulotlar ishlab chiqaryapti. Sektor rahbari o'rinbosari sifatida Shodibekning ish faoliyatini natijasini ijobiy baholayman men. Binosini kerak bo'lsa yanada kattartirish, ishlab chiqarishni yanada kengaytirish maqsadida bunga qanday yordam bera olsak bo'ladi? Yana qanday imtiyozli kreditlar ajratsak bo'ladi? Iltimos shu haqida bir ma'lumot bersangiz bu yoshimizga. Kredit mablag'i olishga murojaat qilgan
Shodibekka 28 million so'm 8% imtiyozli kredit mablag'i ajratganmiz non-non mahsulotlar ishlab chiqarishga. Murojaatingiz yuzasidan yana sektor rahbarlari bilan birgalikda o'rganib chiqib, kerakli hujjatlarni taqdim qilsangiz, imtiyozli 14% 30 million so'mgacha kredit mablag'i ajratilishi mumkin. Yana bir bor kelganingiz uchun rahmat. Albatta, hamjihatlik va tashabbuskorlik bor joyda muammolar chekinib, yangilanishlar ro'y beradi. Bugun nafaqat poytaxtimiz va viloyat markazlari, balki chekka-chekka hududlarda ham xalq qabulxonalari, sektorlar rahbarlari, tegishli mutasaddi tashkilotlar ertamiz egalarining muammolariga ijobiy yechim topayotgani yoshlarimizni yangi-yangi marralar sari boshlamoqda. Biz ushbu mavzuga kelgusi ko'rsatuvlarimizda yana qaytamiz.